birdaniga va tezlikda qon bosimini pasaytirish bu yuqori qon bosimiga qaraganda xavfliroq jarayon hisoblanadi kimlarga qon bosimini pasaytirish mumkin emas kimlarga qon bosimini pasaytirish mumkin va qaysi vaqtda qon bosimini pasaytirish o'ta xavfli bo'ladi bugun shu haqida to'liq gaplashib o'tamiz videoni oxirigacha ko'ring va siz bu haqida to'liq bilib olasiz ko'p hollarda shunga guvoh bo'lganmiz yuqori qon bosimi paydo bo'ldimi tezlikda qon bosimini pasaytirishga harakat qilishadi misol uchun har xilqa preparatlar bilan misol uchun magneziya

hayot uchun xavfli bo'lgan asoratlarga sabab bo'ladigan bo'lsa misol uchun insulkt infarkt yoki aorta anevrizmasi holatlarini keltirib chiqargan bo'lsa bunday holatda qon bosimini birdaniga pasaytirish shart qolgan holatlarda qon bosimini tezlikda pasaytirishga shoshilmang chunki o'tgan asrnin oxirlarida shu holat aniqlik kiritilgan agar yuqori qon bosimi bo'ladigan bo'lsa misol uchun bir yuz yetmish yoki bir yuz oltmish sistoik qon bosimi bunday holatda qon bosimini birdaniga pasaytiradigan bo'lsa yigirma foiz holatda e ishemik insult holatlari kelib chiqqan agar yuqori qon bosimi bo'lib turib ya'ni bir yuz saksonga yetmasdan turib qon bosimini pasaytirmasdan shunchaki rejali ravishda qon bosimini to'liq nazoratga oladigan bo'lsa bunday holatda insult yoki infarkt holatlari nol ikki foizni tashkil qilgan bu juda ham katta farq qiladi aynan shuning uchun ham qon bosimini rejali ravishda nazoratga olish shart rejali ravishda qon bosimini nazoratga olish degani bu qon bosimini to'liq nazorat qiluvchi yigirma to'rt soat yoki o'ttiz olti soat davomida ta'sir qilib turuvchi preparatlar yordamida yoki risk faktorlarini yo'qotib qon bosimini butunlay nazoratga olish shart holat qon bosimini pasaytirish mumkin bo'lmagan holatlarni ikkinchisiga bu ishemik insult hisoblanadi ishemik insult sodir bo'ldi bosh miyada qon aylanishi buzilgan aynan shu bosh miyadagi qon aylanishini buzilganligi hisobiga qon aylanishni tiklash maqsadida kompensator ravishda qon bosimi bir yuz oltmish yoki bir yuz ellik bo'lib turishi mumkin bunday holatda qon bosimini birdaniga pasaytirish kerak emas chunki qon bosimini pasaytiradigan bo'lsangiz aynan shu kompensator reaksiyaga organizmga ta'sir qilasiz bosh miyada qon aylanish jarayoni buzilgan bo'lsa battar buzilishga sabab bo'lishi mumkin aynan shuning uchun ham bunday qon bosimi ya'ni ishimik insulti bir yuz oltmish bir yuz ellik qon bosimida turish bu normal jarayon hisoblanadi keyinchalik ya'ni reabilitatsiyaga o'tadigan paytda bir haftadan keyin qon bosimini to'liq nazoratga olish kerak degani qon bosimi sal oshsa ham misol uchun bir yuz o'ttizga to'qson yoki bir yuz qirqqa to'qson bo'ladigan bo'lsa bunday holatda bosh aylanishi bosh og'rig'i yoki ko'z oldi qorong'ilashishi shunga o'xshagan holatlar kelib chiqadigan bo'lsa qon bosimini birdaniga pasaytirish bunday holatda ham mumkin emas yuqorida aytilgan holatlar ko'proq o'sha panikaga beriluvchan insonlarda juda ham ko'p uchrab turadi agar shunday qon bosimi ko'tariladigan bo'lsa hozir infarkt yoki insult sodir bo'lishi mumkin degan holat o'sha miyasiga o'rnashib qolgan bo'ladi bunday insonlarda va har doim o'sha narsani esdan chiqarmaydi bunday holatda ya'ni qon bosimi bir yuz o'ttizga to'qson yoki bir yuz qirqqa to'qson bo'lib shu sizdagi shikoyatlar paydo bo'ladigan bo'lsa buni hammasini qon bosimiga bog'lash kerak emas chunki qon bosimi bu yerga umuman aloqasi bo'lmasligi mumkin asosiy muammo o'sha bosh miyada bo'lishi mumkin ya'ni bosh miyada панический aтака deydi o'sha bemor o'zini o'zi uzu stimulyatsiya qilib qon bosimini ko'tarishiga sabab bo'lishi mumkin bunday holatda qon bosimini pasaytirishdan oldin birinchi navbatda tinchlanib olish kerak va avtomatik ravishda bunday holatda ham qon bosimi pasayishi juda ham ko'p kuzatilgan bunday holatda o'ziga yarasha algoritm bo'ladi ya'ni yuqori qon bosimi birinchi marta paydo bo'lgan bo'lsa va bemorda quyidagi shikoyatlar birinchisi bosh og'rig'i bosh aylanishi ko'ngil aynaishi qusish e kabi holatlar yoki ko'krak xafasida qandaydir diskomfort holatlari vujudga kelgan bo'lsa bunday holatda albatta birinchi navbatda tez yordam chaqirish shart tez yordam kelguncha uy sharoitida o'zingizni o'zingiz hattoki test qilib ko'rishingiz mumkin bu insult holatlari bor yoki yo'qligi haqida ma'lumot beradi bu qanday test birinchisi bu oynaga qarab o'zingizni yuzingizga qaraysiz qanchalik simmetrik joylashgan hech qanday muammo yo'qmi shu haqida o'zingiz bilib olishingiz kerak yoki oynaga qarab kulasiz bu ikkinchi test agar kuladigan bo'lsangiz o'sha yuzni qayerdadir simmetrik buzilgan bo'lsa yoki buzilmagan bo'lsa bu ham xuddi shunday insult bor yo'qligi haqida ma'lumot beradi uchinchi test bu oynaga qarab til chiqarasiz tilingizni chiqargan paytingiz qanchalik to'g'ri bo'ladigan bo'lsa demak sizda insult holati mavjud emas agar siz yuqoridagi holatlarni to'liq va to'g'ri bajargan bo'lsangiz demak sizda insult yo'q tez yordam kelgandan keyin kardiogramma olib ko'rib agar kardiogramma ham hammasi tinch bo'ladigan bo'lsa sizga tez yordam tinchlantiruvchi vositalarni buyurib ertasi kunga kardiolog ko'rigiga chiqishingizga tavsiya beradi kardiolog sizni ko'rib kerakli ravishda rejali ravishda qon bosimini nazoratga olish haqida to'liq ma'lumot beradi agar sizda shunchaki bir bir qon bosimi ko'tarilib turish holatlari va yuqorida sanab o'tilgan qandaydir shikoyatlar bo'ladigan bo'lsa bunday holatda siz preparatlarsiz ham qon bosimini uy sharoitida pasaytirishingiz mumkin bu juda ham ko'p obunachilarim bu haqida aniq bilishadi bu diafragmal nafas mashqi hisoblanadi diafragmal nafas mashqi haqida alohida video ishlaganman ko'rib tanishib chiqishingiz mumkin bu diafragmal mashqi oddiy qilib aytadigan bo'lsak qorin bilan nafas olib qorin bilan nafas chiqarish degani odatda nafas olganingizda ko'krak qafasi borib keladi lekin diafragmal nafas mashqida har doim qorin bilan nafas olib qorin bilan nafas chiqariladi bu nafas mashqini o'n besh daqiqa davomida bajaradigan bo'lsangiz qon bosimini to'liq nazoratga olgan bo'lasiz buni uy sharoitida hamma bajarib ko'rishi mumkin yarim soatdan keyin qon bosimi to'liq nazoratga olingandan keyin xuddi shunday qon bosimi yaqin o'rtada chiqmaydi agar sizga defragmal nafas mashqi o'n besh minut davomida qilgan bo'lsangiz ham sizga hech qanday ta'sir qilmagan bo'lsa bunday holatda albatta kardiolog ko'riga chiqishingiz shart ko'p hollarda bunday holatlar aynan shu bemorda doimiy stress bilan kontakt bo'lgani hisobiga qon bosimini doimiy baland bo'lib turishi va diafragmal nafas mashqini deyarli effekt bermasligiga sabab bo'lishi mumkin shuning uchun bunday holatda birinchi navbatda o'sha stressdan uzoqroq qochishga harakat qilish kerak va kerak bo'ladigan bo'lsa kardiolog nazoratida davo chorasini qo'llash shart yuqori qon bosimini to'liq nazorat qilish bo'yicha telegram kanalda har oyda sog'lomlashtirish marafoni o'tkazib boriladi bu har oyni birinchi sanasidan boshlab davom etadi shuning uchun bu haqida to'liq ma'lumotni olishni xohlaydigan bo'lsangiz telegram kanaliga o'tib to'liq ma'lumot bilan tanishib chiqishingiz mumkin telegram kanal ssilkasini video ostida belgilab qo'yaman bugunga shular edi agar sizda savollar bo'ladigan bo'lsa albatta izohlarga yozib qoldiring video sizga foydali bo'lgan bo'lsa layk like qo'yishni unutmang sog' bo'ling